Amur qazını qayta ishlash zavodi hududida g'alayon ko'targan muhojirlarning 11 nafari qo'lga olingan, 2 nafari esa qamalgan. Rossiya mudofa vazirligi koronavirusga qarshi vaksina tayyorligini e'lon qildi. Avgust oyidanoq ommaviy ishlab chiqarilishi va'da qilinmoqda. Rosaviatsiya xorijiy parvozlar tiklanishini 6 shahardan boshlashni taklif qilmoqda. Shu va boshqa tafsilotlar BBC O'zbek sharhida. Amur gazni qayta ishlash zavodi hududida g'alayon ko'targan faollarning bir nechtasi qo'lga olindi, 2 nafari esa hibsga olindi deya xabar beradi Tergov qo'mitasining hududiy boshqarmasi. 13-iyul kuni Svobodniy shahridagi Amur qurilish maydonida ofislar, do'konlar va uyali telefonlar shoxobchasi hududida g'alayon ko'targanlarning nisbatan faol 11 nafar ishtirokchisi qo'lga olindi. Ayni paytda sud ularning 2 nafariga nisbatan hibsga olish tarzidagi ehtiyot chorasini tayinladi, deyiladi xabarda. Tutib turilgan boshqa ishtirokchilarga nisbatan ehtiyot chorasi hal etilmoqda. Ishchilar qo'zg'aloni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgach, mehnat muhojirlarining deyarli barcha talablari bajarilgan edi. Qariyb 3 kun davom etgan ishtashlash va qarama-qarshiliklardan so'ng ularning oyligi 5% ga ko'tarilgan, ovqatlarining sifati yaxshilanib, tarkibida go'sht paydo bo'lgandi. Rossiya mudofa vazirligi koronavirusga qarshi vaksina tayyorligini e'lon qildi. Avgust oyidanoq ommaviy ishlab chiqarila boshlanishi va'da qilinmoqda. Gamaleya nomidagi epidemiologiya va mikrobiologiya milliy tadqiqot markazining mudofa vazirligi bilan hamkorlikda tayyorlagan koronavirusga qarshi Rossiya vaksinasi tayyor deya e'lon qildi mudofa vazirining birinchi o'rinbosari Ruslan Sagilov. Mutaxassislarimiz va milliy tadqiqot markazining olimlari tomonidan test natijalarining yakuniy bahosi amalga oshirildi. Statsionardan chiqarish paytida barcha ko'ngillilar koronavirusga qarshi immunitetga ega bo'lib, o'zlarini yaxshi his qildilar. Shunday qilib, koronavirusga qarshi birinchi mahalliy vaksinamiz tayyor, dedi Argumenti Fakt nashriga bergan intervyusida. Rosaviatsiya mamlakatning 6 shahrida xalqaro parvozlarni tiklashni taklif qilmoqda. Bu Moskva, Sankt-Peterburg, Yekaterinburg, Novosibirsk, Rostov-na-Donu va Vladivostok shaharlaridir. Mahalliy nashrlarning o'z manbalariga tayanib ma'lum qilishicha, xalqaro reyslar aholining geografik jihatidan hisobga olinib tanlanishi mumkin. Ayni paytda Moskvada xalqaro reyslar uchun 3 aeroport xizmat ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'ladi. Rossiya koronavirusga qarshi tezkor shtabi ma'lumotiga ko'ra, o'tgan kecha kunduz davomida mamlakatda 5842 virus yuqtirganligi holati aniqlangan. Jami kasallanganlar soni 783328 nafarga yetgan. Kunlik o'sish ketma-ket 3-chi kundirki, oxirgi 3 oyga nisbatan kamayishni ko'rsatmoqda. Bungacha Rossiyada oxirgi marta 29 aprelda 6000 dan kam holat kuzatilgandi. Rossiyada koronavirusdan sog'ayganlar soni jami 600 mingga yaqinlashdi, vafot etganlar soni esa 12 mingdan oshgan.